Yandex Taksida hozirgi paytda 90% odam muammosi Komfort, Komfort Plus, elektron tariflari bloklanyapti. Nohaq reyting pasaygani sababli. Yandex Taksi shunga yechim qilib, hamma taksoparklarga shofyorlarini o'qitish orqali komfortlarini ochib beringlar, reytinglarini 5 qilib beringlar deb e'lon bergan. Buni ko'pchilik bilmaydi. Taksoparki bor jigarlar bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilinglar, o'rgatib qo'yamiz. 8:21 da ishimizni boshladik. Kuzatib turinglar. Akamiz qulay taksida 476 reytingi, 6:36 da ko'rishinglar mumkin. Ya'ni 18:36 da ishimiz yakunlandi. Comfort Plus hamma tariflari ochildi. 476 qulay taksi, hech qanaqa dokument o'zgartirmasdan. Aka, sizga nechinchi safar ochib beryapmiz? Ikkinchi safar ochib beraman. Akalar, xizmatdamiz. Bemalol taksoparki bor jigarlarga jo'natib qo'yinglar. Sababi shofyorlar uchun ancha qulaylik qilib bergan. Juda ko'pchilik so'ragan, akalar, Ultima brendi o'tish haqida. Akalar, mana ko'rishinglar mumkin, bittada o'tdi. Nasib bo'lsa, akalar, нормальный количество da chiqarib qo'yganmiz. Hozirda biznes premier tarifiga ham bu yoqda qaranglar. Plus 18 qo'shib bergan brending uchun. И bittada o'tyapti. Nasib bo'lsa, akalar, bonusga ham daxli bor buni. Bu brend taqqaninglardan keyin qo'shimchasiga, ayniqsa biznes premier tarifida 400 mingdan 500 ming so'mgacha ko'proq pul ishlash imkoniyati bo'ladi. Videoni Yandexchilarga jo'natib qo'yinglar. Yoqqan bo'lsa layk, yoqmagan bo'lsa nima uchun yoqmagan? Aka, qarang, mana zakazni oldingiz, o'sha avtomatik sizga yo'l ko'rsatadi. Zakazni oldiga borganingizda mana на месте o'zi avtomatik bu yoqqa suriladi. Mana shu navigator bo'yicha borganingizdan keyin "Поехали" ni bosasiz. "Поехали" ni bosasiz. Navigator ko'rsatgan joyga borib завершить qilasiz. Грузовой mashinasi bor jigarlarim uchun brending fotonazorati bittada o'tdi, ko'rishinglar mumkin. 16.08 26 yil, 10 kundan keyin fotonazoratga kelishinglar mumkin. Magnitimizni ahvolini ko'rishinglar mumkin. Ancha xarob, ancha где-то bir yil oldin olingan narsa, tashlab yubormagan. Xudo xohlasa, test qilib ko'rdik. Bittada o'tdi. Bemalol грузовой bor jigarlarga jo'natinglar, xudo xohlasa, akalar. Manzil Chilonzorda. O'zbekiston bo'ylab bu magnit brendlari qilib beramiz. Qaysi brendga kerak bo'lsa, magnit brendlarimiz bor. Buni yaxshi tarafi nima desanglar, liniyada yurganda, shu brendni orqasidan yurganda taqib yurasizlar. Liniyadan boshqa payt, xudo andaga borgan vaqtingiz, o'zingiz shaxsiy ishlar bilan yurgan payt buni olib qo'yasiz. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, layk bosinglar. Yoqmagan bo'lsa, nima uchun yoqmaganini конкретно yozinglar. От души. Narxiga keladigan bo'lsa, 790 ming, layk bosib plyus qoldirganlar uchun 590 ming so'mdan qilib beramiz.